Basseyningiz mavsumga tayyor emasmi? Yo'q. Unda Akvapulga murojaat qiling. Ha. Assalomu alaykum. Akvapul qurilish, ta'mirlash va servis xizmatlari ko'rsatadi. Bundan tashqari basseyningiz uchun dori vositalarini yetkazib beradi. Basseyningiz mavsumga tayyor. Akvapul tozalikning sifatli garovi.